Nechi pul ekan, aka, bular? Olmay. Nechi pul ekan bular? Ha? Bozor aytadi, 4 oldi. To'rtdan. Nomerni qoldiring. Sotib yuboramiz buni. Bular? 9dan. Nomering bormi? Qoldirasanmi? Et ukan. 93. Ha? 532. Ha? 22. 22 44. 44. Mana shu nomerga murojaat etsanglar, ey ko'p, bemalol telefon qilaveringlar. Qayerda turasizlar? Ha? Yo, oldingi haftaga qo'yiladimi? Qilyapti. Qaysi biri? Jamshid, qaysi birini qo'ysan? Mana shunimi? 5 4 milliondan nima deyapti? Qo'shma? Qo'shma? Bir, ikki, uch, to'rt, besh. Mana bu bilan. Bunga olinganlar. Ha. Mana shu beshta 4 milliondan. 20 million yomon pul berdimi? Yomon emas, zo'r pul. Ha? Man ham qo'yib berolman, pulni o'zini berolmayaptilar. Bo'qi ham bor ichida. Qo'y, qo'y deb qo'yadi. Bering, yengil bering. O'zi olayotganda xursand bo'ladi, sotayotganda xursand bo'ladi. Bular endi sotsa xursand bo'ladi. Boqi joniga tegan. Mol bozorda yashuvdi. Olayotganda xursand bo'lishgan domla, sotayotganda endi mana xursand bo'lishyapti domla. Nimaga desa, mana kiyimiga qarab aytaveraman, odamlar mana shunaqa kiyimda tushmaydi. Bular shunaqa kiyimda kelishgan. Toza kiyimda. Kecha anaqada yurib Eski bor. Nomering qoldir. Nechi nomering? 97. Ha? 033 14 17. Tey ko'pmi? Nima deysiz? Tey Tegi ko'p. bor, onalari bor. Bo'ldi, bo'ldi. Berki urg'uchi, urg'ochi. Ikkita urg'ochi bor. Yana bozorda ikkitasini olib kelaman. Bu nechi pul deng? 200 dollar bormi, aka? Yaxshi, zo'r ekan. Gap yo'q. Bittasini oling. Oltitasini oling. Shuni yo'g'ini bera qoling. Gapiring, sekin tanishingiz. 20 million 500 bo'ldi obunachilar. Arqonlar bilan bo'ldi. Arqon nima qilasizlar? Yana qo'ya olasizlarmi? Tavba qilmadinglarmi? Nima qo'yaman bor. Ertalab qidirganda bitta arqon topdim. Erkak 1200, urg'ochilari 1000dan. Nomeringizni qoldirasizmi? Ha, telefon qilishadi-da. Ayturinglar. 833 77 76 833 77 76 99 deydi. 77 76 bo'ldi. 833 77 76. Ha. Zo'r ekan. Bismillah, Murod aka. Endi Qo'zim yo'qotib qo'ydim. voy onang. Ha? 754 61 61. Ikkalasi ham qo'chqormi? Ikkalovi ham. Bo'ldi. 8da. Nomeringizni qoldirasizmi? 93. Ha? 001 9 44. Mana shu nomerga murojaat qilsanglar, shu qo'chqorlarni olasizlar. Yoki mana shunga o'xshagan qo'chqorlar bo'ladi uylarda. Nomeringni qoldirasanmi? Et. 97lik. 767 53 85. Bo'ldi. Qanchadan bo'ldi bular? 3 milliondan bo'ldi. Erkak urg'ochi aralash. Urg'ochisi qancha bo'ldi? Aralashiga 3 milliondan. Yoqqanda oling, kelishtirib beramiz, aka.